Yakshanba dam olish kuni oila davrasida ko'pchilik har xil rejalar bilan band bo'layotgan bo'lishi aniq, lekin iftor vaqtidan avval biz sizga kerakli bo'lgan energiyani ulashish uchun studiyadamiz. Barcha-barchaga assalomu alaykum. Har doimgidek studiyada Sardorbek Karim va bugun ham bir qancha insonlarni studiyaga taklif etganmiz. Yakshanba oilaviy kun, biz mana shunday insonlarni taklif etib sizni katta bir oilamizdan, katta bir oilangizga xursandchilik ulashish uchun ko'plab shartlarni tayyorlab ishtirokchilarga, siz tanigan, siz bilgan insonlarga taqdim qilamiz. Ular buni birgalikda uddasidan chiqa olsa, qimmatbaho sovg'alarni qo'lga kiritish imkoniyatini ham qo'lga kiritishadi. Shunday ekan, siz ham tayyor bo'lsangiz, biz bugungi ko'rsatuvni boshladik. Bugungi ko'rsatuvda kimlar ishtirok etishadi degan savolga men oddiygina javob berishim mumkin. Ular aktyor va aktrisalar bo'lishadi. Biz ularni birin-ketin studiyaga taklif etishni boshlaymiz. Demak, birinchi jamoa vakillari Begzod va Dilorom Aliyevalar va ular bilan birgalikda esa G'olib Habibullayev qarshi olamiz. Kelinglar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Qarshilayotganimizdan xursandmiz. G'olib akam va Begzod aka. Begzod. Obbo. Men xijolat qilaman. Ko'rsa oilaviy chiqqanda men ham olib kelsam bo'ladi. Olib kelish kerak. Ha, sizlar turmush o'rtoqlar, bir oila vakillari, bitta jamoa bo'lishyapti. Ko'rsatuvni nomi ham o'z birgalikda harakat qilinadi. Oilada ham shunaqa. Birgalikda harakat qilinsa, o'shanda oila bo'ladi. Albatta, biz birgalikda xudo xolisa yutamiz. Shunaqa hozir menga ham yetishdi-da, g'olib dedingiz. Sonka borada qatnashib bering dedi. Oilamizga sal turtki bering, poddershka bering degani uchun keldim. Mana qo'shib oldim o'sha. Siz men g'olibni ati chaqirib oldik biz o'zimizga. Siz katta o'g'illari bo'lib turibsiz. Chiqsi yo'q, hech narsadan uyalish yo'q. Xo'p, Begzod aka degan ism hozir trendda. Nima uchun ekanligini esa siz yaxshi bilasiz. Men hozir ismni o'qishim bilan shu narsa xayolga keldi. Joningizga tegib ketgandir. Albatta, bu savolni bejizga bermadingiz. Instagram direktimga kuniga 30-ta 40-ta videolar keladi. Begzod aka, Begzod aka. Eng qizig'i bilasizmi? Begzodlarni o'zi ham jo'natadi. Eng qizig'i. Masalan, turmush o'rtog'ingizni unga chaqirmadingiz, Begzod aka deb qo'ymayapsizmi hazillashib? O'zi jahlim chiqib turganini biladi bu. Hech qachon unaqa deyolmaydi. Yo'q, bu narsadan nega jahlingiz chiqadi? Oddiy qabul qilish kerak buni. Adasi deyapman. Adasi dedi, xo'jayin dedi, lekin hech balki aytgandir, undan oldin. Lekin bu trendga chiqqanda aytgan yo'q. Begzod aka va G'olib aka va ularning turmush o'rtoqlari bitta jamoa bo'lishadi. Jamoaning nomi nima deb qo'yamiz? Agar qarshi bo'lmasangiz, Begzod aka deb qo'ysak. G'olib aka. Qarshi emasman. Meni ham o'zi Begzod aka chaqirdilar. Xo'p, men roziman. Rozisiz, siz ham rozisiz. Begzod aka jamoasiga omad tilaymiz. Joylarni egallab olishingiz mumkin. Marhamat. Mayli. Mana shu insonlar bugun bizni birinchi jamoamiz ishtirokchilari hisoblanishadi. Ana endi ikkinchi jamoa ishtirokchilarini studiyaga taklif etamiz. Bahrom Baltayev, Ahror Mallaboyev va Oybek Tohir. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Boshda turib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, aktyorlarimiz, aktrisalar yo'q sizlarning. Yo'q. Bugun bittagina ayol kishi bugun studiyamizda siz bo'lar ekansiz. Sabr tilaymiz sizga. Xo'p. Kim nima bilan band hozir? Qaysi serial, qaysi film, qaysi kino? Taklif bo'layotgan seriallar bor. Aha. Men shaxsan ham dublyaj hozir asosan dublyajdaman. Dublyajda. Qaysi filmda bandsiz? Qodirxon serialida, jurnalist serialida va boshqa seriallarda. Aha. Siz? Men Qodirxon serialida bandman. Aha. Men esa Qo'rg'on shahzodasi, Qo'rg'on sirlari filmida dublyajda. Dublyajda. Bandman. Dublyaj juda ham yaxshi ko'raman, lekin buning uchun katta yurak kerak, va qunt kerak, sabr kerak. Ovoz yaxshi bo'lishi kerak. Bu shuning uchun ham dublyaj aktyorlarini bir nozik jihatlari shundan iboratki, ulardan noyob iste'dod talab qiladi, chunki boshqa insonning obrazini sizga yoritib berishingiz kerak. Bu qiyin narsa. Albatta, buncha ustozlar bor, so'zlardan o'rganamiz. Albatta. Ustoz shogird an'analari bor. Aha. Dublyajda ham. Yaxshi. Xo'p, nima jamoaning nomini nima deb qo'yamiz? Biz birinchi jamoani Begzod aka deb qo'ydik, chunki Begzod aka borlar.
isimlerden faydalanmadık. Bizim üçlerimizden aktör bo'lganimiz uchun. Aktörler jamoasi. Aktörler jamoasi. Aktörler jamoasi. Bu yerde bitti hem aktörler yok. Yok, oyla. Oyla jamoasi. Olpakam katta o'g'illari. Omad tilaymiz aktörlerge. Joylarini kelib olishinglar mumkin. Xo'p. Şartlarımız cüneyem adı, her bir şart için alakıda balları verildi. Birinci şart, savol-cevablar şartı. Mumi 4'te savol veremen. Savollardan o kadar mantıklıdır şart emez. Kimde kim birinci cevap vermek için olsa, tutmaz yani basıp cevap verişiler mümkün. Öyle için 15 saniye vakti kan var. Lekin her bir doğru cevap için 15 baldan takdim kalır. Demek birinci şart ne olsa da 60 bal kolge kırtışılar mümkün. Mümkün. Geliştik. Oxirda kim ko'p bal toplasa katta barabanni aylantiramiz. Qaysi sovg'a tushsa o'sha sovg'ani bemalol xonadoningizga olib ketishingiz mumkin. Kelishdik. Jamoaga bitta bu yo'q. Bir kishiga bittami? Jamoaga bitta beriladi va uni bittadan bo'lishib olishingiz mumkin. Masala. Kelishib bitta odamga berish ham mumkin. Bilmadimi bizani? Ya'ni menga deysiz. Umuman olganda tayyor bo'lsanglar biz birinchi shartni boshladik va men birinchi shartning birinchi savolini o'qiyman. Boshladik. Savol quyidagicha. Lift o'rnatilgan 10 qavatli turargoh bo'lib, birinchi qavatda bor yo'q 3 kishi turadi. Birinchi qavatda. Yuqorilagan sari odam miqdori ortib boradi. Bu turargohda liftning qaysi tugmasi eng ko'p ishlashini topishingiz kerak. Xo'sh, birinchi qavatda. Biz birinchi bosmadikmi? Ha, Bengizat aka. Bizdan. Xo'sh, birinchi. Birinchi qavatda. Nima uchun? Chunki lift birinchi qavatdan ochilib yopiladi, eng ko'p odam birdan chiqadi-da. Lift ochilish tugmasi ko'p bosiladi. Yo, qaysi qavatda o'sha? Bir, men aytdim. Birinchi qavat. Birinchi qavatda. Javob birinchi qavat. To'ppa to'g'ri. Biz berdik. Chalinglar qarshilar. Kim oldi uni? Oxiri qolgan. Aktyorlar jamoasi 15 balni qo'lga kiritishdi. Tabriklaymiz. To'pning tagida ko'p narsa bor deb. Savol u qadar qiyin bo'lmaydi. Shunchaki ozgina o'ylasangiz bo'ldi. O'ylaymiz. Chol farqi yo'q kim bo'lsa qat'iy nazar. Cho'l o'rtasida yomg'ir ostida choponsiz, soyabonsiz turgan kishi. U xol bo'ldi, lekin boshidagi birorta tuk ham namlanmadi. Nima uchun? Chunki u chalidi. Wow, chalidi haqiqatan ham kal inson. Behzod aka topinglar. Sekin-sekin. Yaxshi otkin chopadi. Xo'sh, hozircha ballar yomon emas va men navbatdagi savolni o'qiyman. 30 ga 0. Lekin siz yana ham trend chiqarishga harakat qilyapsizmi? 1943-yil, 27-noyabrda 43-yil oramizda hech kim bo'lmagan, to'g'rimi? Ha, ha. Siz ham bo'lmaganligingiz aniq. Hozirgi fikringizdan lekin bo'lgansiz deb ham o'yladim. Tobora 27-noyabrda tobora kamayib borayotgan militsiya xodimlari uchun bir qaror ishlab chiqarishgan. Kim harbiy bo'lishga qiziqqan oramizda? Bormi? Harbiylarning rolini o'ynaganlar ham bormi? Ha, bir rol o'ynagan. Bor-ku. Bor. Ushbu qaror tufayli militsiya xodimlari safi yanada to'ldirilgan. Bu qaror qanday qaror edi? Xo'sh, birinchi bosildi. Bekzod aka. Aynan o'sha payt urush yillari bo'lgan. Xo'sh. Urush yillariga birinchi navbatda oddiy fuqarodan ko'ra organ xodimlarini, o'sha militsiyalarni urushga jalb qilgan uchun kamayib ketgan. Oxiri. Oxiri faqat militsiyalar emas, boshqalarni ham urushga jalb qilishgan. Rahmat. İkide ekamız. Baş, ikide bol değiller. Hop. Biz ma adi mantık. Ne fikirliyemiz? Maaşını balant kılışken. Ne ma kılışken? Maaşlarını balant kılışken. Aha. Hoş. Sizde kanaka cevap var. Militsiya xodimi deyapsizmi? O'ylaylar, o'ylaylar, o'ylaylar. Militsiya xodimi. O'ylaylar. Hop, azgina vaqt bering. Dada, oyi, o'ylaylar. Nahot kech narsani bilmaydi. Masalan, shuncha o'qitdimmi o'g'lim? Nahot kech narsa kim? Bo'ldimi, boshqa variant yo'q? Amakajon, amakajon, savol yana bitta qaytaring. Xo'p, savol yana bir marta qaytarib beraman. Diqqat bilan eshitinglar. U qadar qiyin emas. Yil bilan bog'liqmi? Yil bilan. 1943-yil, 27-noyabrda tobora kamayib borayotgan militsiya xodimlari uchun bir qaror ishlab chiqarishdi. Ushbu qaror tufayli militsiya xodimlari soni yana ko'paydi. Saflar to'ldirildi. Bu qanday qaror?
Milislarla kuni. Urushga yubormaslik qarori bo'lsa kerak. Milislarla kuni. Ye, yo'q. Militsiya xodimlarini urushga yubormagan bo'lishi ham mumkin. Xo'p, uni boya aytdim. 3-chi yil deyapmizmi? Noyabr. Xo'sh. Juda ko'pchilik borgan. Aka o'ylasangiz-chi. Aka ularga anu nima bepul forma yo ovqat tarqatilgan. Haligacha shunaqa-yu. Ha, yo'g'a. Xo'p, xolasingiz o'zim aytaman, lekin balki hech kim aytmaydi. Kelishdik. Javobni o'zim e'lon qilaman. Bu qaror shunday qaror ediki, ya'ni militsiya organlarga, mana shu joylarga ayol kishilarni ham qabul qilishga ruxsat berilgan. Chalinglar qarshi. Obbo. A buni zakovatda bersangiz ham topisha olmasdi aka. Dedi, maosh, maoshni aytgan odam, buni ham aytishi mumkin edi. Va qolaversa bizda qimmatbaho sovg'alar bor. Shunchaki xolasiz sizga berib yuborishimiz ham mumkin savol bermasdan. Yo, yo, yo. Yo, mayli. Yutib olamiz. Kelishdik. Demak, oxirgi savol. Bir boyvachcha xonim, bir boyvachcha xonim xizmatkoriga men o'lsam boyligimni senga xatlab beraman deb aytgan. Ya'ni boyligimni senga vasiyat qilib qoldiraman deb aytgan. Tushunyapsizmi? Bitta mashinani savol qarang. Bu boyvachcha xonim deyapti, xizmatkor erkak kishi bo'lganda bu. O'g'il balani erkak kishi menga uylanasan deb turgan bo'lishi mumkin. Yo'q, oxirgacha eshiting savol. Oxirgacha. O'lsam boyligimni senga qoldiraman deyapti. Tushunyapsizmi? Xonim xizmatkorga yana bir gapni aytadiki, xizmatkori uni uzoq yillar yashashini istaydi. U qanday gap aytgan? Mantiqan o'ylab javob beramiz. Xo'sh. Ayollarga nima qilinglar? Ayol chaldi birinchi. Mayli. Keyin chaldinglar. Xo'sh, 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 xo'sh. Xizmatkoriga xullas turmush qurishni taklif qiladi va agar o'lsagina bu qaror tugaydi deydi. Xo'p, agar o'sha xizmatkor ham ayol kishi bo'lsa-chi? Ha, unaqa ham bo'lishi mumkin. Aha. Xo'sh, sizda qanaqa javob? Uni bir kuchigi bo'ladi. O'sha kuchigiga o'tkazmoqchi bo'ladi. Shuning uchun o'lmasligiga harakat qiladi. Uni har doim nima deydi? Parvarishlash. Voy, xuddi ko'rgandek gapirib beryaptilar. Qarang, u kuchukni aloqasi yo'q. Faqat odamlarni. Odamga aytyapti, o'lsam boyligimni senga qoldiraman, deyapti. Kuchuk aloqasi yo'q. Endi qarang, o'ladigan odam erkakmi, ayolmi? Yo'q, juda oddiy narsani aytgan. Juda oddiy narsani. Ayol. Masalan, siz o'ylab ko'rsangiz bo'ladi. O'sha davrda bo'lgan bo'lishi mumkin. Yo'q, shoshma, shosh, shosh, shosh. Xo'sh, teletomoshabinlarimiz, agar savollar ham sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, javoblaringizni eshitishga tayyorman. Lekin qanday qilib eshitaman? Oddiy narsani aytgan. U balki o'lsa avtomatik narsasi yo ketar, yo'q, boshqa narsa. Xo'sh, o'lsam janozamni bulbul o'qisin degan bo'lsa, bulbul o'qimaydi, uzoqroq yashavering deganmi? Xo'p, o'zim aytaman va biz g'olib bo'lamiz. 30 ga 0 qolaverar, ha? Ko'ramiz, sovg'ani balki men olib ketishim ham mumkin, ehtimoldan kelib chiqib aytyapman. Uchini chiqarmadingiz-da siz. U xizmatkor eri bo'lishi mumkin-ku. Yo'q, umuman yaqiniga ham kelinmayapti. Demak, o'zim aytaman, bu xizmatkor shu rahbariga, boshlig'iga shunaqangi uzoq umr tilaganini asosiy sababi shundaki, bergan mol-mulk. Chunki u xursandchiligidan, de, to'g'rimi? Chunki u, ha? Chunki u bu o'lsa ishsiz qolib ketadimi? Yo'q. Kimga xizmat qiladi? Milliarderga aylanadi. Ha. Naborot o'lsa. O'lmaydi, deyapti. O'lmasligini xohlayapti. Farzandi bo'lishi mumkin. O'zim aytaman. Xonim unga shunday bir javobni aytganki, qancha ko'p yashasam, boyligimning shuncha ko'p foizini senga qoldiraman degan. Ha, foizini. Falsafiy bo'yon. Qilayapti, topolmasdi. Hech kim topolmadi hozir. Siz uni san'atkorlardan ham so'raysizmi? Bu oddiy mas. Siz o'rganlardan ham topolmadi. Ko'rinmaydi-ku. Savol biroz qiyin ekanligini sababi ham shunday edi. Chunki agar xonandalar bo'lganda men bu savolni bermasdim. Aktyorlar biroz o'qishadi. Biroz izlanishadi. Keldik, keldik. Ko'chalardan o'tdik, yo'q yo'qdan o'tdik. Aynan adresga kelmadik-da. Xo'p, demak, birinchi shartimiz o'z nihoyasiga yetdi. Umumiy ballar nisbati aktyorlarda 30 ball. Bekzod aka jamoalarda esa ayting 0 ball. 0 ball. 100 ball. Biz ikkinchi shartga qalab yo'l olamiz. Davom etamiz. D
Demek, sevimli telekanalda birgelikte oyla bir teleshowsu devam etadi ve biz ikinci şart getip geldik. İkinci şartımız ise... bana bu insanlardan, yani maksus boş kimler berilgan ishtirokchilarimizga ve onu rakip jamoadagi inson ise... biz aytgan shaxsni topishlari kerak bo'ladi. Kimda hozir mana shu shartimizda g'olib bo'lsa, biz ularga 50 balni taqdim qilamiz. Demak, birinchi bo'lib Begzot aka ularning jamoalari ishtirok etishyapti. Keling Begzot aka, siz raqib jamoadan Oybekni topishingiz kerak bo'ladi. Biz sizga umumiy 1,5 daqiqa vaqt beramiz. 1,5 daqiqa vaqt ichida esa Oybekni topsangiz biz sizga 50 balni taqdim qilamiz. Shu yerda turib olamiz. Begzot aka sekin. Har bitta gap mosda sizga. Ay Begzot aka sekin. Kim dediniz? Xo'sh, Oybekni topishingiz kerak. Raqib jamoadagi Oybek bor-ku. To'xtang, to'xtang, hali boshlamadik. Ha. Raqib jamoadagi Oybek tanisiz. Ko'rdingmi? Shuni topishingiz kerak. Doppisini yeçtim yeçmedim. Yeçti doppisini. Abba endi kıyın o. Yo, yeçti doppisini. 1,5 dakika vaktiz var. Bal. Geliştik ya. 1,5 dakika içinde topsiz 50 balını kolge kırtaz. Yo mesela cemağını, halkını nafratıdan başka narsaki sebepçi bulmuşsuz. Geliştik ya. Dayar bu siz. Boşladık. Kette. Hoş. Aha. Benim olal uşak kurup, uruk kurup. Tip kurup. Koş. Hey, kalp eke, işare biraz. Bir malol. Burunları, kulakları, asosiy belgiler bo'lishi mumkin mesela. Xo'sh. Aha. Yana bitta bor chap tomoningizda. Yana bitta bor. Sal naroda. Tugadi-yu. Aha. Xo'sh. Sa. Nimaga buni chiqaryapsiz? To'xtang. Mana shu bo'lishlar. Nimaga o'zingiz o'zingizni rozi yechib tashladingiz bosh kiyimini? Yechildimi? Ha? Ye? Shular. Nima uchun? Soch chiqaring. Aha. Abrorniki unaqa emas, G'olibniki unaqa emas, Bahrom Boltayevniki unaqa emas. Boshqacha soch bo'lgan. Boshqacha? Ha, doppi kiyilgan soch. Ha, doppi kiyilgan soch. Ana endi yetsak. Bo'ladi. Va biz ularni tabriklaymiz. Yangi yo'taldilar. Yo'q. Xo'sh. Hech qanaqa yangingiz yo'talgan. Doppi kiyilgan. Oybekni qo'y, noto'g'ri qildinglar-da, haqiqatan Oybekniki bilinib qolar sochi. Nimasi? Kalmasu Oybek. Yo, doppi kiyilgan bosh, doppi kiyilmagan boshdan farq qilish. Doppi kiyilgan bosh uchburchak bo'lmaydi. Siz ham o'tdingiz aka. To'g'ri. Uchburchak bo'lmaydi. Rasulni nima qilib qo'ydinglar? Va birinchi jamoani tabriklaymiz. Ular shartni to'g'ri bajarishdi. Hozir ularda 50 ball bor. Bizmi? Agar bizmi bo'lsa, albatta. Demak, ikkinchi jamoadan Bahrom aka keling va ulardan ham Oybekni topishlarini iltimos qilamiz hozir. O'zlarini jamoadoshlari va ko'ramiz qanday natija qayd etiladi. Keling. Ular komandani etish kerak edi. Ular imlo qiladi-yu. Kimni topamiz? Oybekni topamiz. Imo. O'zingizni jamoasidan Oybekni. Begzod yoki g'olib emasmi? Yo'q. Ye. Keling. Begzod qaysi taraflardan ajralib turardi o'zi? Burni, quloqi. Begzod masalan, sochi teparoq tepaga taralgan. Aha. G'olibniki sochi ko'proq edi, shu ikkalasidan topib olaman. Xo'p, hozir doppi kiygan bosh alohida ajralib turishi haqida aytishdi-da, hozir shuni tekshirib ko'ramiz. Rostdan ham doppi kiygan bosh ajralib turadimi yoki yo'qmi? Sizda 1,5 daqiqa vaqt bor. Siz Oybekni topishingiz kerak. Ketdi, boshladik. Marhamat. Ye, kirib olganmi kosga? Aha. Tursangiz chiqadi. Ha?
Xo'sh. Xo'sh. Albatdagi bosh. Kim bo'lishi mumkin bu? Bilib bo'lmayapti. Bilib bo'lmayapti. Xo'sh. Hali siz keyingi boshni ham ko'rsataman. Keling, keling. Bahrim aka, bu yoqqa. Bilasizmi? Boshi ushab turib ishlaydi yoki ishlamaydisini ham bilsa bo'ladi. Bo'ladi? Ha, bo'ladi. İşlegen yok ki yap yenge, bunu seni en bilse buladı. İşlegen başka okşattır. Bu ha? Bir dakika vaktiz orta kaldı, 30 saniye vaktiz var. Kimde kim, ovas işledigen bulsek, o şey cama yutkızadı ağzı. Boş. Siz işte boş uşadıyız hazır, tahmininizce. Törtte. Törtte, aha. Seyemiz ki bu turistik. Ha? Ana? Avrora gökse yaptı bu. Aha. 100 dolar. Peki sizde vakt tugadı bilesin mi Bahrom aka? Mayli, vakt tugagan bo'lsa ham qaysi birligini aytishingiz kerak. Kimni topyapsiz hozir? Ha, hali aniqmasa. Ha, Oybekmi? Aha. Mana Oybek. Aha. Nima uchun bu Oybek? Soch kamroq. Aha. Büyük zat etkendi. Saçın vardır, özgürlük var. Hoş. Bana tahminim bu için, bana bunu sahibi girdi. Bana tahminim bu için. Ya muhse yaptı legen. Ha? Legen bunu saç kop bana, bu alıp kokse yaptı da. Haa. Saç kop mamdı. Aha. Yo yo. Olmaz. Bu şey bayigi variant. Birinci variant. Oy bey. Hop. Yeçemiz kozeynek ne? Va! Yeah! Yo yo. Yeçi. Lekin vaqt deli o'tib ketdi. Afsuski vaqt tugab bo'ldi. Sarlash. Vaqt ko'p bo'ldi. Yo yo yo, vaqt tugab bo'ldi. Biz yutdik. Haqiqatan ham vaqt nihoyasiga yetgan edi. Shuning uchun ham biz Bekzod aka jamoasini tabriklaymiz. 50 balni qo'lga kiritishdi. Ballar nisbati bo'yicha hozir 30-30. 50 va biz 3-chi kartimizda naqd 60 ball uchun o'ynaymiz. Davom etamiz. Bekzod aka. Biz 3-chi kartga yetib keldik. 3-chi kartimiz esa mana bu maxsus g'ishtlar orqali yurish deb nomlanadi. Ya'ni bu yurish juda ham mashhur yurish, aqlni charxlaydigan yurish va kim birinchi bo'lib final chizig'iga yetib borsa, o'sha jamoa o'z-o'zidan 60 ballni qo'lga kiritadi. Tezkorlik talab qilinadi va bilasizmi, 3chala ishtirokchimiz ham har bir jamoadagi 3chala ular ham ishtirok etishadi. Oxirgi ishtirokchi birinchi bo'lib qizil yo'lakchadan o'tishi bilan, aha, o'sha jamoa 60 ballni qo'lga kiritadi. Kelishdiga. Qonun qoidalarini ayting. Qonun qoidalari oyoqlar yoki qo'llar yo'lda yerga tegib ketsa boshidan boshlashlari kerak. G'irrom ishlatish, umuman olganda tartibsizlik qilish, to'polon qilish, so'kish, hurmatsizlik qilish mumkin emas. Kelishdiga. Tayyor bo'lsanglar, vaqt ketdi, boshladik. Yaxshi. Aha. Qo'l, qo'l, qo'l. Yaxshi. Qo'l, qo'l, qo'l. Soqqa ketma. Sekin. Ishlarni sindirmasdan. Zarar yetkazmasdan. Yaxshi. Tezroq, tezroq. O'shan tezroq harakat qilinglar. Yaxshi. Tezroq. Aka, o'l, o'l qo'lingga. Oval, oval, tog'at, tog'at, tog'at. Hayting, olib keling, olib keling. Olib keling, yugurring. Ketdi, keyingisi. Ha, tog'at. Birinchi o'tar. Ha. Xo'sh. Zog'zog' otur. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Zog'zog' otur. Nimalar bo'lyapti? Oyog'ingni qo'y.
Hoş! Ha! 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 Bolda tumur! Haydi koyar! Togo! Hoş gerek! Togo! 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 Haydi! Yaşın! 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 Bana bölür kanı! Hake bölün geldi! Boş! Kolunu koyuş mümkün yemez başına! Haydi! Ama yaş, şaşırma, şaşırma! Ağayını koy, hadi sen de. Kanaka yürüyüş mü? Deks atak ya! Aka! Boş yaşar! Oy, ne yürüyüş mü? Kelin kes! Kaytın, siz kelin! Kolin kes! Koy ver, koy ver. Rahmat! Orta. Deks atak ya! Oy, tort ayağlam yürüyüş mümkünmez! Tort ayağlam yürüyüş mümkünmez! İkide ayak! Şaşma, şaşma. Oy beklettik, tezleşemez. Neyim aşekilli yürüyüşe? Tezleşemez, tezleşemez. Oy be, sütüp konuyu fakat. Oy be, şaşma, şaşma. Şaşma, şaşma. Şaşma. Değil mi lan? Şaşma. Oli, daha siz. Kisira buyurun, kisira. Gettik, gettik, tezleşemez. Golpeke. Aha, yakşı, yakşı. Tez yürüyüz, ört getez golpeke. Yakşı, yakşı. Tez yürüyüz, ört getez. Haydi, haydi. Oğlum, yakşı. Aha, oğlum. Yakşı, yakşı. Oğlum. Oğlum, tez rak, oğlum. Oğlum, böyle tez rak. Yakşı, oy be. Boş. Oy be, finalde. Yeah! Deva ko'rib turganingizdek, aktyorlar jamoasi bu shartimizni yaxshi bajarishdi. Zo'rlayib. Bekzod aka va ularning turmush o'rtoqlarida. Nima bo'ldi? Bekzod aka. Haqiqat egiladi, bukiladi. Sen meni tamatar. Yaxshi ot kiy chopadi. Bular sovg'ani bo'lishyapti o'zi. Nima, nima aka? Xotiramanglar. Rashadkadan chiqishinglar bilan olib qo'yamiz. Üçüncü şartımız zamanı geçti. Üçüncü şartı yakunin neticelerine göre 90-50. Doğru mu? Oh! Peki, Hamas sizde de buldu, bilas mı? Hamas ve aydarsız siz. Sabah. Asıl işte cemaadaşıyız. Mazze kadar vuruşsayam hıklara bak. Top ayağlar, yürüyüş kendi heykellikini ben bugün birinci Mart'ta gördüm. Kalıplar gelmişsin, madır tırakları aydın, biraz da deyin böyle bunlar gelin. Tabrikleyin bizi. Mühlat kıldık. Yok, kalıplarını hali tabrikleşki şaşırmıyor. Ha, yok. Yok, şu şart düzdeyi kalıplayın. Ha, bunu size ise gel, bu işim hükümez. Yakşı becerdiyle. Demek ki biz, barça barça iştirakçılar bilen bir gelikte. Aynı kısa Bekzod aka bilan birgalikda to'rtinchi shartga qarab yo'l olamiz. Davom etamiz. To'rtinchi shartga yetib keldik va umumiy ballar nisbati 90-50, to'g'rimi? Aha. 90-50 va biz hozir 70 ball uchun o'ynayapmiz. Shart juda ham oddiy, monitordagi suratlarda qaysi mashhur shaxslar bor ekanligini topishlari kerak bo'ladi. Agar kimda kim suratlarni to'g'ri topa olmasa, ana shu jamoani bittadan arqonlarini kesamiz. Sharlar 4 ta arqonga bog'langan, 4 ta arqon bu 4 ta imkoniyat degani. Kimda kim imkoniyatlari butkul qolmasa, o'sha ishtirokchi bugun mazza qilib jazirama issiqda muzdakini holatiga qaytaradi. Qarang, menda bitta savol bor. Mana misol uchun bu kishi ham topa olmadi, men ham topa olmadim. Yangi surat unda. Ha, bu. Ketdik. Tayyorsizlar. Qolganlar yordam berish yo'q. Suratdagi shaxslarni topish uchun faqat boshlovchiga savollar bilan murojaat qilasiz. Kelishdik. Demak, bizda birinchi surat tomosha qilamiz. Ketdik. Bizlarmi? Ayol kishimi, erkak kishimi? Ayol kishi. Xo'p, qo'shiqchimi, aktyormi? Aktrisa bo'ladi. Aktrisa. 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 Yoshi 30-40 mi? Shunaqa 30-40 atrofida bo'lsa kerak. Hozir qartib qo'yanlar. Xo'p, 30-40 bo'lsa, filmlarini aytamiz. Yo'q, uni siz aytsangiz, men ha yoki yo'q deyman. Savol beravering, savol. Demak, doimiy mana bu bizada telenovelalarda chiqib turadi, to'g'rimi? Telenovela. Qarang, O'zbek Milliy Akademik Drama teatrida ishlaydimi yo'qmi? Yo'q. Hop, variantlarni aytinglar, musulmon. Serialga ko'proq tushadimi yoki nimaga? Men misol uchun menda Shahlo Temirova kelyapti. Muqaddas Xoliqova bo'lishi mumkin. Yo'q, ular siz Hamza teatrida ishlashadimi dedingiz? Yo'q dedim. Xo'p, bo'ldi. Sizlar aytayotganlar ishlashadi. Sochlari qanaqa? Ha, sochlari. Uzumi kaltami? Sochlari? Yo, jingalik. Qarang. Qarang. Avvallari sariq edi. Jamila nima bo'ldi? Yo'q. Jamila. Ha? Kim u Jamila? G'afurova.
Sarak bo'lgan. Eshitdinglar? Mana, mana. Sarak bo'lgan bo'lsa Jamila olib ko'r. Qarang, aytdim-ku, aytdim-ku. Haqiqatimiz maslab bo'lmoqmi? Jamila Ofurova. Aytdilar bu kishiga. Aytdilar. Yo'q, kimdir ayt. Kim aytdi? Aytdi. Mana sizlarga qaramayman. Yo, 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 aka aytildi, aytildi. Ya, o'ynaysiz, unaqa qilmaysiz. O'ynaylar. Qani yo. Biz aytganimiz. Yoki biz chiqib turaylik, yo, biz chiqib turaylik. Bo'ldi bo'lmasa agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa chiqib turasiz. Chiqib turinglar. Eng zo'ri shu. Eng zo'ri shu. Agar xijil bo'yotgan bo'lsa chiqib tursin. Buniki xijil bo'lmayapti da. Jonak aytildi-da. Shu keldi shu yerga quloq ololmay qoldim. Biz ishtirokchilarni studiyadan chiqarib yubordik chunki ular yordam berishyapti. Hozircha hammada ballar teng va boshqa suratni ko'ramiz. Ketdi. Ayolmi erkakmi? Ayol. Faqat ayollar. Xonanda. Xonanda. Yoshlari? Bilmadim yoshlarini. Xo'p. Yo, katta kichkina emas. Qaysi avlod? O'rta vakillar yo kattami? Xonanda Yulduz Turdiyeva. Yo'q. Shahzoda. Qaysi shahzoda? Shahzoda qo'shiqchi yo shahzoda. Xo'p, tomosha qilamiz. Shahzoda! Shahzoda. Opaga, bitta arqon ketyapti. Shahzoda. Necha? Hali 3ta bor. Arqon ketdi. Ketdi bizga keyingi surat. Aha. Aktyor. Qo'shiqchi. Xonanda. Xonanda. Ayol erkak? Erkak. Erkak. Shohruxxon. Kim? Yo, Yakkaxon. Shohruxxon Jo'rayev. Yakkaxon. Yakkaxon. Uchta qoldi. Yoshlari, o'rta yosh. O'rta yosh bo'lsa, 40 dan balandroq bo'lsa kerak. 40 dan balandroq. Ozodbek Nazarbekov. Yo'q. Yo'q. 40 dan balandroq yana kim bor? Abdurashid Yo'ldoshev. Aha. Hey, kesmang, kesmang. Yo'q, kesmayapti. Abdurashid Yo'ldoshev. Xo'p, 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 xo'p. Janob Rasul. Janob Rasul, aha. Yaqin kelamanmi? Xayrlik, Og'abek Sobirov. Kim? Ulug'bek Rahmatullayev. Bek Rahmatullayev, xo'sh. Shahriyor, kim? Kim bor yana? Bu rep etadimi yo milliy estrada? Milliy estrada yo'nalishini ayting. Milliy estrada. Milliy estrada. Milliy estrada bo'lsa. Aha. Yaxshi variant Shohruxxon ham. Kim? Kim? Yana qo'shiqchilardan kim bor? Bahrom Nazarov. Bahrom Nazarov yaxshi variant. Alisher Fayz. Alisher Fayz. Aha. Alisher Fayz. Yana qarang, shoshgandachi xonandalarning ismi ham. Qarang, kasim shunda yuradimi yo imiji qanaqa? Kasim shunda yuradi. Kasim shunda yuradi? Aha. Kasim shunda kim? Nechta kasim shimi borligini? G'ulomjon Yoqubov. G'ulomjon Yoqubov. Avaz Olimov. Yaxshi variantlar. Sobirjon Mo'minov. Aha. Sobirjon Mo'minov. Yana kim kasim shimda yurardi? Xo'sh. Yo, yo, to'xtang, to'xtang, ovoz kelyap. Sobirjon Mo'minov. Olpaka. O'sha ismlari kelyap. Roshan Komilov. Xolasanglar bitta-bitta kelsam. Yo, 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 Roshan Komilov. Biz ishtirokchilarni chiqarib yubordik studiyada, lekin baribir ular tirishmayapti. Hop, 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 kim? Ilhom Farmonov. Ilhom Farmonov. Kasim Shimov. Oybek hech qanday kasallikka chalinmagan, shunchaki g'alabani shunday nishonlaydi. Xo'sh, xol, xolmaga. Kasim Shimov. Aha. Da, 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 da. Qo'shiqchilar. Qo'shiqchilar. Kim? Bizda keyingi surat ko'ramiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Aktyor, aktrisa? Aktyor, aktrisa? Aktrisa. Aktrisa. Yoshlari? O'rta yosh. Katta, kichkina. Milliy teatrda ishlaydilarmi? Yo'q. Muqimiyda ishlaydilarmi? Yo'q. O'zi umuman teatrda ishlaydilarmi? Yo'q. O'zi umuman 40 ishlaydilarmi o'zi? Ha, yoshlari kattami? Yo, ishlaydilar. Ishlaydilar. Kim g'anib? Yo'q, yarashmam. Yo'q. Xosiyat Husanovami? Xosiyat Husanova. Yo, qarang, boshlarida ro'mol bormi, yo'qmi? Hozirgi suratdami? Yo'q, o'zi umuman. Endi ba'zi ro'mollari bor, ba'zi ro'mollari yo'q. Saida Rametovami? Yo'q, yo'q, yoshi kattalar emas. Demak, yoshi o'rtalardan bo'lsa, Olpaka. Aktyorlar siz bilasiz-ku. Kim bor? Yo'q, kelmayapti hozir. Ismi kelmayapti. Yo, to'xtang, to'xtang. Yana tanishim mumkin. Qaysi serialda? Yo'q, serialga tushganmi hozir? O't. Serialda, serialda tushganmi aka? Serialda tushganmi? Yo'q. O'zbek filmlarida o'ynaydi. O'zbek filmlarida. O'zbek serialga tushganmi serialga? Serial, serial. Hozir kunda, hozir kunda. Yo'q, yo'q, yo'q. A qanaqa aktrisa unda? Serialga tushmasami? Yaxshi aktrisa. Olpaka.
kim bo'lishi mumkin? Savol berish kerak. Turmushga chiqqanmi? Turmushga chiqqanmi? Turmushga chiqqan. Bolasi bormi? Bolasi bor. Nechta? Nechta? Adashmasam bitta. Aktrisa. Yoshlardan bo'lsa to'xtang. Dildora Zokirova. Dildora Zokirova. Yo, bolasi yo'q-ku uni. Shahzoda. Qaysi shahzoda? Muhammedova. Muhammedova. Muhammedova shahzoda. Muhammedovasini men aytdim-ku. Bitta kesing edi, o'sha shahzoda dedi. Men Muhammedova dedim. 3-2 keyingi surat davom etamiz. Ey xudoy. Ketdi. Aktyor, aktrisa. Xonanda, aktrisa kim? Yo'q. Ha. Xonanda. Yo'q. Aktrisa. Qiziqchi. Aktyor. Qiziqchi. Halimaxon. Qiziqchi. Halimaxon. Ayol erkak. Erkak. Avaz Oxun. Avaz. Hojiboy Tojiboyev. Aha. Avaz Oxun. Yaxshi variant. Valijon Shamshiyev. Valijon Shamshiyev. Yo, baravar etti. Yo, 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 baravar etti. Yo, yo, baravar. Yo, baravar etti. Yo, ikkitadan kesin. Ha, bor hali bitta bor aka. Kameram boshqatdan ko'raylik bo'lmasan. Ko'ring, ko'ring. Valijon, men birdan aytdim. Aka, eshitdingiz-ku meni. Men eshitdim-ku aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketdik bizda keyingi surat va 3-ga 1 qoldi hozir. Ketdik. Qo'shiqchi, qo'shiqchi. Xo'p, kim u kishi? Aktyor, aktrisa, yoshi nechida? Aktrisa, aktrisa, aktrisa. Yoshini bilmayman. Yo'q, masalan, turmush qurganmi? Turmush qurmagan. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda. Kim? Turmush qurmagan. Oysan ham, shaxsan ham, qaysi hozircha trendda ular? Opa singillar bormi? Kim bor yana? Yoshlardan bo'lsa. Yoshlardanmi? Zilola. Zilola. Gulyamova. Yo'q. Nigina. Nigina. Shahlo Timirova. Shahlo Timirova. Bolasi bor-ku, yerga tekkan u. Yo'q, endi yoshini hali anaqani bilmayman deyaptilar. Rasmi sizda juda imkoniyatgan. Shodiya opa, To'xtayeva. Aha. Lola opa. Ha. Yo'q. Turmushga chiqmagan. Ha, turmushga chiqmaganlardan. Yo, siz g'olib aka, bu yoqqa o'tiring. Turmushga chiqmagan, turmushga chiqmagan. Orqaga o'tiring. Aha. Kechga tayyor turmay, hali topishi mumkin. Ketib qolyapsiz suvdan. Hop. Hop, yoshlardan turmushga chiqmagan. Qarang, milliy teatrda ishlaydimi? Milliy teatrda yoki va Muqimida qaysi teatrda ishlaydimi? Yo'q, menimcha. Unaq qilmang, aniqini ayting. İşleydi, işlemeydi. Yok, işlemeydi. Varyant. Hop. Varyantlar. Yıldız Rajabova. Yok. Yıldız Rajabova bulmasa kim yana? Turmuşa çıkmayan hali. Tiyatrda işleme yaptı. Aha. Kim? Yıldız Rajabova Didor Tiyatr Stüdyası işleydi. Oh. Varyant ettiler, bala roh. Yani eşitilmeyi kalırdı oğlum. Ya varyant, varyant deyseler. Varyant kemi yaptı da şu kim yetişki. Savol berish kerak. Savol. Xo'p. Sochining rangi qanaqa? Qora. Karim uzunmi? Uzun. Zo'r yordam beraman. Yaqinda bir video tarqaldi Telegramda u ishtirokidagi. Oh, endi shunday ham. Luiza Rasulova. Oybek. Biz finalga qarab yo'l olamiz. Sirpachiq yo'lak qamasini hal qiladi. Huvayda opa nima yo'q, Luiza edi. 5-yar sirpanchiq yo'lak va biz hozir g'olibni aniqlaymiz. Ballar nisbati aksiyonlar jamoasida 160, Bekzot aka jamoasida esa 50 ball bor. Demak, biz finalda 120 ball uchun o'ynaymiz. Hozir sirpanchiq yo'lakda 3 daqiqa vaqt beriladi. Kimda kim 3 daqiqa vaqt ichida qarshingizdagi idishni ko'proq suv bilan to'ldirsa, o'sha jamoa g'oliblikni qo'lga kiritadi. Katta barabanni aylantiradi, nima sovg'a tushsa, o'sha sovg'ani menga sovg'a qiladi. Yo'q, bo'ldi. Kelishdik. Tayyormisizlar? Vaqt ketdi, boshladik. Ketdik. Haydang, haydang. Haydang, haydang. Haydang. 3 daqiqa. Haydang. Kim ko'p to'ldirsa, haydang. Davay, davay. Ana, tez, tez. Cho'tta men xalaq qoldim. Davay, davay. Soliga nima bo'lsa. Davay, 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 tez. Ay, chiqmadi. Haydang. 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 Shatovas. Oy! 3 daqiqa ichida kimniki ko'p bo'lsa, shu yutadi o'rtoqlar. To'xtang, to'xtang. Bir-biringizga qaraq qilish imkoniyatiga egasiz. Haydang, tayyor tursin. Shoshmang, mana. Ketdik.
Tez, tez, adası! Behzod aka! Behzod aka! Behzod aka! Behzod aka! Behzod aka! Oldiga ketdi. Voy! Juda sekin harakat qilyapsiz! Sizdan hozir bir jamoa yutqizishi mumkin. Qo'y, qo'l qo'ysangizchi. Voy! Sen jib turing bo'lmasa, qanaqa qilib qo'yman sizlarga. Kettik, kettik, kettik! Peki, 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 peki! Ay! Ey, inişi bile çok var! Ha! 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 Gel, gel, gel bakayım! Ey! Şuna! Ama o! Tez, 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 tez! Kettik, kettik, kettik! Bir yarım dakika orta kaldı orta. Hayır, hayır, kettik! Hani ne olur, hani ne olur? Şaşın ben. Kettik, kettik, kettik! Şaşmazsan, şaşmazsan. Ay! Tezleşiyoruz, tezleşiyoruz! Behzod aka! Voley, voley, tez, tez! Davay, davay, davay! Maladın! Yaşay! Tez, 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 tez! Kale, kale! Yakşı! Behzod aka, anca oldun nasıl? Davay, davay, davay! Anca oldun nasıl? Koy! Yaşay! Bir dakika kaldı orta ola! Davay, davay, davay! Yakşı! Aga, ben taşlı dadalı olarken ben bunda. Hamından ham quyib yuboring. Quyib yuboring, shoshmay, shoshmay. Tezroq, tezroq. Davay, davay. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Tezroq. Mana shoshilmang, indamang. Bo'ldi, bo'lgan bo'ldi. Sekin, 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 sekin. Shoshilmang, malades. Behzod aka. Ishlagi kelmoqda. Musa. Davay, davay. Voley. Ketdi, ketdi, yana bitdi. Behzod aka jamoasini tabriklaymiz. Demak, ballar nisbati bo'yicha Behzod aka jamoasi g'olib bo'lishdi, barabarni aylantirishadi. Katta o'g'illari xursand. Xo'sh, kim aylantiradi barabarni? Endi aylantira qolay bo'lmasamiz. Alam, alam bilan aylantirib. Yo, men sizlarga raqib jamoa aylantirib bermoqchi. Yo, sovg'a sizlarga. Sovg'a sizlarga qo'rqmanglar. Bo'linadi, bo'linadi. Hozir. Aylantir, aylantir. Lekin siz aylantirmadik. Oz. Yo, yo, yo. Bemalol. Ketdi. Baraban tushib ketib qolmasin, hamrohlar aka dumalab hozir. Alam bilan. Baraban aylantirildi. Nima sovg'a chiqsa, qarshi jamoa mana shu sovg'ani qo'lga kiritishadi. Bu yerda hozir Abdualimovlar oilasi, Behzod aka turmush o'rtoqlari, katta o'g'illari bilan qanday kelishib olishadi, bu bizga qorong'i. Demak, televizor tushdimi, kullermi? Televizor. Kuller tushdi. Tabriklaymiz. Televizor tushdi, televizor tushdi. Keling, televizor tushdi. Hazillashdim. Televizor tushdi va raqib jamoa tomonidan aylantirilgan barabanda televizor qarshi jamoaga taqdim etilyapti. Rahmat, rahmat. Rahmat. Televizor. Chaqirasiz, endi televizor yo'q edi. Men televizor kulganman. Endi bular qanday bo'ladi uni? Yo, hammaga bo'lamiz. Menga bizga bera olamiz, o'zimizga. Qarafe. Sizga odam chiqqandan keyin kelishamiz. Endi chatda bir televizor. Uch kishi ko'rsanglar ham bo'ladi. Ofisga qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mehmonga kelsanglar. Mehmonga borsanglar bo'ladi bir-birilarni kiyib. Demak, bugun ko'rsatuvimiz aktyor va aktrisalarimiz ishtirok etishdi, dublyaj aktyorlari qatnashdi. Umuman olganda qiziqarli kechgan bahs.
televizor degan katta bir sovg'a bilan yakuniga yetmoqda. Gap sovg'ada ham emas. Biz sizning kayfiyatingizga ijobiy ta'sir ko'rsatish uchun harakat qilmoqdamiz. Sevimli telekanali bu katta bir oila. Sizning oilangizga atalgan sovg'alar bizda juda ham ko'p. Shunday ekan, hammasini birin-ketin qabul qilasiz degan umiddamiz. Hamma ishtirokchilarimizga katta rahmat. Muvaffaqiyat tilaymiz va bizni tomosha qilganlarga esa har doim sog' bo'linglar.